Yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslik, yo'lning duch kelgan joydan o'tish, piyoda va avtotransport o'rtasida ko'ngilsiz holatlarni yuzaga kelishiga sabab bo'lmoqda. Shu sababdan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan Samarqand shahar ko'chalarida piyodalar sodir etayotgan qoidabuzarliklar yuzasidan reyd tadbirlari o'tkazildi. Piyodalar o'tishi uchun maxsus yo'laklardan yurmasdan yo'lning to'g'ri kelgan joyidan o'tib ketayotgan bir qancha shaxslar, qo'llarida telefon yoki quloqlarida quloqchin bo'lgan ko'pgina fuqarolar aniqlandi. Mirzo Ulug'bek va Bo'ston Saroy ko'chalari chorrahasining piyodalar o'tish joyidan telefondan foydalanib kelgan piyodaga nisbatan chora ko'rilib, qoidabuzarligi tushuntirildi. Piyodalar o'tish joyidan siz bu telefondan foydalanib kelyapsiz. Bu mumkin emas. Siz piyodalar o'tish joyiga yaqinlashdingizmi? To'g'ridan to'g'ri kitob nashrlaridan, quloqchinlardan bu telefondan foydalanish mumkin emas. Sizga nisbatan yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan yo'l harakati qoidalarining 19-bandini buzganingiz uchun ma'muriy tartibda bayonnoma rasmiylashtirib beriladi. Yo'llarning to'g'ri kelgan joydan kesib o'tish transport vositalari harakatiga xalal beradi. Ayrim hollarda bu turli ko'ngilsizliklarni ham keltirib chiqaradi. Mana siz kelyapsiz, to'g'rimi? Piyodalar o'tish joyidan, ya'ni oxirigacha ham o'tmasdan turib piyodalar o'tish joyining o'rtasiga kelib, men yana bu telefonda bo'lanar kelyapti. Bu telefonda foydalanish mumkin emas. Sizga nisbatan yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan qoidabuzarlik qilganingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Piyodalar yo'llardan o'tish vaqtida telefondan foydalanmasdan hushyorlikni oshirib o'tsagina maqsadga muvofiq bo'ladi. Reyd davomida yo'l harakati ishtirokchilarini yanada hushyorlikka chorlash maqsadida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan targ'ibot bukletlariga ulashildi. Quloqlarda quloqchin yoki telefonda gaplashgan holda yo'llarni kesib o'tgan piyoda yo'l harakati qoidalarini buzgan hisoblanadi. Shunday bo'lsa-da, ayrim fuqarolar bu ishlarni takrorlamoqda. Nima bo'lganda ham bugun yo'llarda ehtiyot bo'lish lozim. Kundan-kunga avtomashinalar soni ko'paymoqda. Bu tabiiyki yo'llardagi harakatlarni murakkablashtirib, qoidalarni buzmaslikka undaydi. Har bir fuqaro bundan to'g'ri xulosa chiqarib, ehtiyot bo'lsagina albatta o'ziga foyda.